Man 85 yoshdaman va birdan o'tmishga qaytish imkoniga ega bo'ldim, faqat bir kunga. Bugun uyg'ondim va yana yoshman. Ona, uyg'oning. Mana u, mani qizim. Biroz kalta pijamada yonimga kelyapti. Bu safar man soatga qaramadim, chunki mahkam quchoqlab o'tirdim qizimni. Qizimni kichkina qo'llari uzoq vaqtda mani bo'ynimni achomlab turdi. Yuzimda ajinlar yo'q. Bu shunchaki man charchaganman, lekin kuchliman. Ichimda o'yladim, san hatto tasavvur ham qilolmaysan. Nonushta payti man rosa xursanddim. Qizim mandan maxluqlar haqida, super qahramonlar haqida so'rayotgandim va bu safar man hammasini diqqat bilan tingladim. Telefonsiz, chalg'imasdan. Faqat u va uning shirin, qiziquvchan ovozi. Раковина da idishlar judayam ko'p edi. Erim ham yonimda edi. O'sha tanish tabassum bilan. Bu safar man uni yonidan shunchaki o'tib ketmadim, to'xtab, "Rahmat", dedim. Keyinroq onamga telefon qildim va ko'z yoshlarim so'zlarimdan oldin keldi. Biz oddiy narsalar haqida gaplashdik, ob-havo va nima pishirganlari haqida. Lekin telefonni qo'ygim kelmadi. Mashinada qizim baland ovozda qo'shiq aytardi, o'rindiqni tepardi. Bu safar esa man faqat jim o'tirdim, chunki bir kun kelib bu o'rindiq bo'sh qoladi va man shu kichkina shovqinni sog'inaman. Uxlashdan oldin yana qizimni sevimli o'yinchoqlarini ko'rdim. Xonada sochilib yotuvdi. Bu safar u sayohat haqidagi kitobni tanladi. Man sizni yaxshi ko'raman, ona. Siz dunyodagi eng yaxshi onasiz. Ertaga man yana 85 yoshimda uyg'onaman va allaqachon qizim katta bo'lgan bo'ladi. Band balki uzoqda, lekin bu kecha manda bebaho bir lahza bor edi. Va eng muhimi, bu vaqt bizdagi eng qimmat narsa. Uni ortga qaytarib bo'lmaydi. Shuning uchun agar u hali sizda bo'lsa, uni qadrlang.